Ya assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 24-dekabr, hafta kuniga yakshanba. Biz syomkamizni Namangan shahri mashina bozoridan olib boryapmiz akalar. Hozir sizlar e'tiboringizga ushbu bozordan qo'ldan kelgancha Jiguli mashinalarini terma qilib obzorni qilib beramiz. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib qo'llab quvvatlab turasizlar, mehnatimizni qadrlab. Hop, kanalimiz mehmonlari, sizlardan o'ng tarafda podpisatsiya obuna bo'lish tugmachalari bor. Shuni bosib qo'ysanglar, biz qo'yayotgan yangi videolari birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Hop, demak, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar, obzorimizni boshlaymiz. Aka, assalomu alaykum. Sirasi boshlab yuboramiz. Charchamayapsizmi? Tuzimsiz? Radnoye, Tomskraskaya sig'ildi. Nima bo'lgan bunga? Nimaga bu ustida chang bo'lyapti, aka? Yotganda, o'kay. Yotganmi? Vallohi, ha, kapotani qarang mana. Obba, obba, obba. Qaydan olib keldinglar bu? Qaydan uchrab qoldi? Eki, o'komdan nomnatda 88-chi yil olganlar. Qachon olganlar? Salondan olganlar. Salondan olganlar. Seriyozmi? Nechchi ekan yili? 88. 88. Qancha kraskasi endi buni? Tomchi ham yo'q. Tomchi ham yo'qmi? O'zinikimi? Gaz ham tushmagan, ha? Benzin. Benzin. 88 yili shunda. Xo'p, hurmatli obunachilar, 06 ishqivozlari mana 1988-yilda ishlab chiqilgan. 100% radnoy deyishyapti kraskasi. Saqlangan mashinamiz ekan. Aka, kimniki ekan o'zim o'shni? Ha, o'pomam nomlatdi. Sizikimi? Qancha yurgan bu? 40000. 40000 yurgan. Salondan o'zingiz olib chiqqanmisiz, aka? Yo, salondan olib chiqqanlardan olganmiz. Ha, olib chiqqanlardan olgansiz. Xo'p, juda yaxshi. Kataloglari ham zo'r holatda turgan ekan. Xullas 100% mi kraskasi o'zinikimi, aka? Hech qatti yo'q, ha, bir qarichandi. 40 000 dedilar probegni. Balonlarimiz ham holati yaxshi ekan. 011 motor ekan. Rasxoti bormi yo'qmi endi buni? Aka? Meni shu rasxotmi? Gaz zapravkada o'chirtgan turilmasa kerak. 11 motor. Yurish kerak, moykaga kerak. 30 000 pul kerak. Rasxoti bitta moykada. Mana Hasan Husanmi endi bular? Hasan Husan ekan bular. İkkita. O balonları zo'r ekan holati. Hakim yangi qo'yishgan bo'lsa kerak. Aka, keling, qanisiz? Yo, telefon nomeri sizkini bermaymiz, aka. Yo, yo. O'zimnikini qoldiraman, ha? Nima deysiz? Motor 11 aka, rasxot yo'qmi? Yo'q. Korobka zadnimiz qanaqa? Jim. Bo'ldi gap. Rasxot yo'q deyman. Gaz o'rnatilmagan. Benzin rasxot. Benzinga rasxot. Va moyka qilish kerak. Moyka naqa qilib beramiz? Bo'ldi, moyka qilib berishar ekan. Endi bilib bo'lmaydi-ku, tog'a. Yangi tug'ilgan chaqaloqlar ham kasallar bordi. Yo, noto'g'rimi? Bo'ldi. 10. Ya yo'q. Xo'p, demak qancha endi bu? Aka, narxi nech pul? Ha? 8 ming ekan. Yo'q. Yana bitta so'rashaman shikli aka bilan. Qani akalar, yoshi yonini ham ko'rsataylikchi. Bitta moyka rasxot ekan, keyin benzinga rasxot qilar ekansiz, qolgan rasxotlar yo'q ekan. 88-yil. 8000 narx. Aka, barter variant bormi? Yuvilgan, moyka qilingan Jiguliga barter bormi? Ko'ramiz. Yo'q, barter bormi yo'qmi, aka? Biror nimaga. Xo'p, nomeri kimni nomerini qoldiramiz? 93lik. 916. 18-10 raqamlarga akalar, 88-yil mashinamiz 40 ming yurgan ekan. 100% radnoy kraskasi, detallari o'ziniki, benzinda ekan faqat. Telefon qila olasizlar. Ha? Ha, kelishib qolinsa, moyka qilib bersa, chiroyli qilib bemalol salondan olib chiqqanday holatda tayyor qilib berishadi. Telefon qila olinglar, kelishadigan joyi bor, xudo xolisi, variant barteri ham so'rab ko'rasizlar. Keyingiz kimdan, aka? Egalari boshqami? Xo'p, do'stlar, navbatdagi Hasan yoki Husan 06 ni. Yili necha aka buni? 90-yil. 90-yil. Balonlar o'zinikimi endi shunda? O'zinika, turishidan o'ziniki o'xshayapti, radnoy. Motorimiz necha?
11 motor. Antifriz bor shikiliga? Ha, antifriz bor. Bu ham benzinmi? Bu ham benzin. Benzin bor. Necha yil? 90 ekan yili. Kraska 100% ha bundaymi? Yo, bormidi. Karnizdami qaytida bordingizmi bo'yi? Pastida bor. Bir qarich, hop, o'ng tarafimizda karnizda bor ekan, karniz pastida. Og'a, salon bitta ko'rsatib qo'yaylik, iltimos. Nech pul deysizlar aka? 8500 deyapti ekan, hurmatli obunachilar. Saqlangan ekan. Xullas 1 yildan beri akamiz mingan ekanlar. Oldingi odam saqlagan ekan. Minmagan ekan bu yerda. Oh, eshiklari ochilib yopilishi ham juda zapaska balonlar, yangi holatda. O'rnamagan taglari. Kraska tegmagan, benzin bakda, hop benzinda yuribdi, gaz o'rnamagan bu mashinamizga. 90-inchi yil. Aka, variant barter bormi? Naqdami? Hop, xullas, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar, 8,5 ming ekan narxi, kelishadigan joyi bor ekan. Variant parterlar iloji yo'q ekan. Telefon nomerlarini olib beramiz, telefon qilib kelishinglar mumkin, mashinamiz ma'qul kelsa. Aka, nomer sizkini qoldiramizmi? Ayting. Odam ko'pligidan siz yetib olganingizcha kech tushmasmi? Necha nomer aka? 285490. Kodi necha? 93lik. 180 5 66 66 raqamlarga 90-inchi yil mashinamiz 8,5 ming so'ralyapti. Kelishadigan joyi bormi, murojaat qila olasizlar. Qora 07 Jiguli ishqvozlari uchun mana hurmatli aka-ukalar, 99-inchi yilda ishlab chiqilgan juda ham chiroyli holatdagi mashinamiz. Polni kapremont bo'lgan ekan mana akalar. Chiroyli shiroki balonlar, saka diskalari bilan. Holati juda ham yaxshi, holatda to'rtta balonlarimiz ham. Hop, 06 motor ekan, bez rasxod dedilar egalari, antifrizlari bor ekan akalar. Mana polni ichlari, hop, kaputimiz ichlari yangi jihozlar bilan bezalgan, gazlari bor ekan. Zadniy mos korobkada ham ovoz yo'q ekan, shunaqa deb aytib o'tdilar. Xullas, texnik tarafdan bez rasxod. Salonlar akalar, eshiklarimiz apshitga chiroyli holatda. Choklari, sidinalar chiroyli qilib chexol qilingan. Bularimiz oyog'i tagida poliglar bor, barlari ham bor. Magnetofon, pioner magnetofonlargacha bor ekan akalar. Mashinani egalari o'zlari chiroyli qilib kapremont qildilar. Borlar, borlar aka. Xo'p, orqonalarimiz tonirovka qilingan, chiroyli qilib, o'zini rangiga moslab. Orqa qismi salonimizda poliglar bor, sidinalar yangi chexol qilingan. Hop, kolonkalarimiz bor ekan. Katalog qismi ham yangilangan, chiroyli qilib. Salonimizga 5 baho hurmatli obunachilar. Chillar ochilib yopilishi zo'r akalar. Orqadan ko'rinishi mashinamizni. Hop, 65 talik temir gaz baloni bor ekan. Benzin baklarimiz bor. Mana taglari ko'rishinglar mumkin. Polni kraska qilingan, svijit qilib, chiroyli qilib, shunkalar bo'lgan ekan mashinamiz. Kapremont qilingan, xullas. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarni so'raymiz, narxlarini bilib o'tamiz, murojaat qilasizlar, chiroyli qilib, kelishtirib beradilar kanalimiz nomidan. Murojaat qilsanglar. 90. Hozir? Malik aka. Aka? Malik, Malik. Aka qancha dedingiz narximi? 4,5 ming. 99 da yili 99. Bez rasxodmi aka? Bez rasxod. Dokumenti ham zo'r. Sraza. Xo'p, qanaqa endi variant nimalari bormi yo'qmi? Naqdga. Xo'p, nomer qoldiraylik bo'lmasa. Ayting. Nomeri. Mash kishimi? Ha? Ayting nomerini. 90 lik. 798. 7980. 0101 raqamlariga ukamizga telefon qila olasizlar.
07 ni qorasi ishqvozlari kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Murojaat qilasizlar, hurmatli obunachilar. Yo, mani de mushni. 03 mi? Akalar, yo, 03 emas ekan, 01. 01 bozor bo'ldi. Sotildimi aka? Qancha bo'ldi? 29 million. 29 million oldingizmi? Kim oldi? Kim oldi akalar? Siz oldingizmi? 29 million. Yillar necha ekan akalar? 200 ming kam 29 million. 79 mi yillar? Ha, 79. 79. Polni kraska aka? Yaxshi akalar, propandami? Yo, metanmi? Propan. Propan ekan 79 01 mashinamiz 200 ming kam 29 millionga sotilibdi. Toshkent nomerli ekan. Barakasini bersin. Xo'p, demak, davom etamiz akalar, mashinalarimizni tanishtirishni. Sariq Jiguli so'rashganda, sariq. Mana yerda sariq Jiguliimiz bor ekan, so'raymiz. Faqat 011 ekan bu. Sariq 06 Jiguli mashinasidan so'raganlar uchun mana bozorimizda akalar egalar yo'q ekanlar shekilli, yaxshi vaqtimizga salonlar ochiq ekan. 87-yil ekan mashinamiz. Hozir bir aylantirib ko'rsatib o'tamiz. Ma'qul kelsa nomerlarni ham bir e'lon qilamiz. Murojaat qilib so'ray olasizlar ma'lumotlarni. Xo'p. 11 motor ekan akalar. Kapotda ichlari, gazlari bor ekan. Shu yerga mana yili bilan nomerlarni qoldirib turlar, ish bilan qagidir ketganlar shekilli. Yonadigan bakov oynalari bor ekan. Balonlarimiz o'rta holatdan yaxshiroq ekan. Salon qismi. Sidinalachi qo'l qilingan, oyog'i tagida poliglari bor ekan. Oynalar tonirovkasi bor. Orqa eshigi yopiq ekan. Orqa qismi. Hop, 80 tali temir gaz balon taglari. Benzin bak bor ekan. Kimga ma'qul bo'lsa, sariq 06 Jiguli mashinamiz, murojaat qilaveringlar. Narxlarni so'ranglar. 93lik 498 03 33 raqamlardan telefon qilib, qolgan ma'lumotlarini, narx navosini bilishingiz mumkin. Hurmatli aka-ukalar, bozorimizda 03 mashinasini juda ham chiroyligi sotilyapti ekan. 70 nechchi deydilar? 77-yil ekan mashinamiz. Kraska qancha aka? 15% 20% bor aka. 15-20% kraskasi bor ekan. Hozir juda ham chiroyli ekan mashinamiz, istrasi mashina akalar. Bir ko'rsatib o'tamiz. Archa balonlar ekan, baloni holati yaxshi ekan. Yonadigan bakov oynalari bor. Xo'p, 03 motor dedilar, 03 korovka, 03 zadnimos. Gazlari bor ekan, bez rasxod deyshatdi texnik tarafdan, juda ham chiroyli holatda ekan. Gap yo'q aka. Xo'p, salonlarimiz. Salonlarimiz ham mana akalar. Kujini sidinalar chiroyli holatda. Mana rullarimiz o'sha retro nimalar, charmlar. Simdan to'qilgan rulimizga. Xo'p, Pioneer magnitofonlari ham bor ekan. Oyog'i tagi poliglar qilingan. Mana temir gazlar bor. Hozir aka. Xo'p, salonimizning orqa qismi. Oyoqdagi polik, sidinalar juda ham chiroyli holatda, pioner kolonkalar, patalon qismi. Salonga ham gap bo'lishi mumkin emas. O'zi mashinamizning o'zi chiroyli ekan. Xo'p, orqadan ko'rinishi. 80 tali temir gaz baloni bor ekan. Taglarga bunaqa nimalar tashlashgan ekan. Mana tag qismi. Benzin bak bor ekan. O'lchamimi? Xo'p, yonlari mashinamizni. Xo'p, qancha deydi kraskasini aka? 20%. 20%. Yaxshi, dokumentlar joydami axir? Hammasi joyida. Gazni nimasi qanaqa? Bor, hammasi bor. Ruxsatnomasi bor, GP'lari bor. GP'larigacha bor. Gap yo'q. Mashina bez rasxod. Bez rasxod mashinamiz. Telefon nomerlari. Narxi qancha? Narxi eng qizig'i. Narxi obid.
Hop, maşinamızga 3,5 ming narx so'ralyapti ekan, kelishadigan joylar bor. Variant barter ko'ray ekanlarmi yo'qmi? Yo'q, yo'q, narx bo'lsa sizlarga arzonroq tushib beriladi. Arzonroq qilib berasizlar. Ayting nomeri. 355. Kodi necha ekan? 91li. 91li 355. 4466. 4466. Mashinani egalari hozir qayergadir ketib qoldilar. Sheriklar aytib turdilar ma'lumotlarni. Xo'p, xullas 03 mashinamiz akalar, 77-da yili. 77-yil kimga ma'qul bo'lsa, juda ham chiroyli ekan. Ko'rinishi ham, salonlari ham. Motor, zadni mos, korobka 03 ekan. Murojaat qila olasizlar, chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Xo'p, hurmatli obunachilar, 01 mashinamiz, sotilgan mashinamiz olib chiqib ketishyapti. Aytib o'tganimizda 29 millionga sotildi, 200 mingga. 79 ekan yili. Xo'p, 07 Jiguli mashinamiz 2011-yilda ishlab chiqilgan ekan. 30% ga yaqin kraskasi bor ekan, kirill oldi, etibetida kraska bo'lgan joyi bor ekan, lekin polni kraska bo'lgan joyi yo'q deyaptilar detalda. Xo'p, balonlarimiz holati yaxshi ekan, to'rttalasi ham, diskimiz ham holati yaxshi. Kapot yopiq ekan. Och bering. Oldidan ko'rinishi, yondan ko'rinishi mashinamizni. 07 ni oq rangligidan ishqibozlar uchun. Yili zo'r ekan, 2011-yil. Hop, kapotlarning ichini ko'ramiz endi. 06 injektor motor ekan. Motorda rasxot yo'q ekanmi? Umuman yo'q. Gazlar bor ekan, gazlar o'rnagan. Hadovoy zadni mos korobka zo'rmi, jimmi? Yaxshi. Hop, chiroyli ekan mashinamiz. Salonni ham ko'rsatib qo'yaylik. Salonlari, sidinalarimiz holati yaxshi, rullar, oyoq otagi poliklari bor. Magnitofonlar bor, Pioneer. Hop, 87 ming ko'rsatyapti probegimizni. Orqona tonirovkasi bor ekan. Pioneer kolonkalar bor ekan. Qozaloq qismi chiroyli holatda. Avto vodiy kanali aka. Avto vodiy. Hop, orqadan ko'rinishi mashinaning. Nechtalik gaz balon? Oshni? 80-tadan kichik ishkilgan yo 80-tadan. 75 mi keng? Xullas 75 80dan kichikroq o'xshayapti. 75 talik bo'lsa kerak. Gaz balon nechtaligini so'ramadingiz? 75 talik. 80-tadan kichkina ko'rindi-da. Xo'p, taglari ham chiroyli holatda ekan bagajimizni. Benzin baklar bor. Benzin yurar ekanmi? Hozir benzindamisiz? Yaxshi. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, demak 2011-yil mashinamiz 30% ga yaqin kraskasi bor. Endi maksimum aytildi. Xijolatli bo'lmasligi uchun, xo'p, gazga, benzinga yurar ekan 06 injektor motor, bez rasxot deyatlar texnik tarafdan. Zadni mos korobka motorlarda rasxot yo'q ekan. Qancha endi narxi buni oshni? 5200 tushadigan joyi bor. Variant barter bormi yo'qmi? Narxga chiroyli qilib kelishtirib berasiz. Bo'lmasa Avtovodiy kanalidan telefon qilishadi. Chiroyli qilib narxini nima qilib bersangiz, biz ham xursand bo'lamiz. Ayting nomeri? 91lik 344 01 66 raqamlarga mashinamiz kimga ma'qul bo'lsa telefon qilinglar, chiroyli qilib narxida kelishtirib berishadi. Hurmatli obunachilar, 06 mashinamizni 91lar bilan o'qigani bor ekan, mana A sinfda. Xo'p, chiroyli qilib zo'rni qilib beramiz. 20% dedingizmi kraskin? 20% kraska bo'lgan ekan. Ko'rinishi chiroyli ekan, bir rangi ham chiroyli. Stressi issiq mashina ekan. Xo'p, balonlarimiz to'rttalasi ham holati yaxshi ekan akalar, diskimiz ham holati yaxshi. Motorda rasxot yo'qmi aka? 11 motor. Antifriz, benzin gaz. Benzin gaz. Antifrizlari bor ekan. Usti ham butun mashina. Antifrizlar bor. Antifrizini ham ko'kdan quyib qo'ymayapti, pulni ko'k bo'ladi. Xo'p. Salonlarimizni ham bir ko'rib o'tamiz. Sidinalar chiroyli holatda ekan. Choklar eshigimizda, Lada poliklar bor oyoq tagida. Xo'p, magnitofonimiz ishlar ekan. Torpedasi. Aka, magnitofon ishlaydi? Ishlaydi.
eşiğimizi çoklar akala. Polik var orka salonumuz, salonumuzun orka kısmı diyeyim. O Pioneer kalonkalar. Patalok kısmı. Orkadan koymuş maşinemizi. Açılan lan. 65 TL temir gaz balon. Zaplaske balonumuz ham bor ekan, ozgina xizmat qiladi, taglari kraska bo'lgan. Xo'p, baklar bor ekan. 15 ta 95 benzini ham bor. Ye, 95 i bormi? 80 ham emas. 95. 92 ham emas. Yo, yo bu. Xo'p, 95 lik benzindan nechta dedingiz? 15 ta. 15 ta bor ekan. Benzin gaz yurib turibdi. Gaz, benzin yura oladi. Muammosi yo'qmi? Zadniy mos karobkalari. Nech pul endi? 3.5 ming. 3.5 ming. O'sha gap bu kanaldan bo'lsa, kirishilgandan $10 chegirma bor. O'tib bera olasizmi? Xo'p bo'ladi akalar. Hurmatli obunachilar, telefon qilinglar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, narxini savdolashinglar. Savdolashgan summalardan keyin yana $100 kanalimiz nomini aytsanglar. Chiroyli qilib $100 yana skidka qilib beradilar narxida. Ayting nomeri 94lik 502 6004 raqamlariga murojaat qila olasizlar. Kimga mashinamiz ma'qul kelsa, stress issiq ekan mashinamiz. Navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz, hurmatli aka-ukalar, 2011-yilda ishlab chiqilgan ekan. Buni ham ma'lumotlarni hozir chiroyli qilib tanishtirib o'tamiz. Kraska. Bitta qanotida bor. Bitta qanotida bor. Qaysi qanotida aka? O'ng taraf oldi krilovda kraska bo'lgan joyi bor ekan akalar, mashinamiz ko'rinishidan juda ham chiroyli. Xo'p, balonlarimiz holati yangi ekan, pashti. Ko'p yurmagan ekan. Diskalarimiz ham holati zo'r ekan. 06 injektor motor, gazlari bor, antifrizlari bor ekan mashinani. Juda ham chiroyli holatda, tayyor kapremont bo'lgan. Xo'p, yonadigan bakov oynalar akalar. Salonlarımız içleri sidinalarımız juda ham chiroyli holatda ekan. Oyog'atagi mana ko'rishingizlar mumkin poliklari bor. 55 ming ko'rsatyapti probegimizni tablo. Xo'p, Pioneer magnetofonlari ham bor ekan. Nima deysiz aka? Hech chiqarmasa ekan. Orqonalar tonirovka qilingan. Nimasini aka? Xo'p, salonni orqa qismi akalar, Pioneer, xo'p. Magnet kalonkalar bor ekan. Patalon qismi zo'r ekan. Elektr 2011. Hop, orqadan ko'rinishi mashinamizda akalar. Hozir bagajini ham bir ko'rsatamiz. 80 TL temir gaz balon. Zapaska balonimiz o'rta holatda ekan. Hop, taglari juda ham chiroyli holatda turibdi ekan. Benzin baklar. Benzin baklari ham bor, gaz, benzin muammosiz yuradi. Aka qaydasiz? Mediator. Bu aka qaydasiz? Chinni, xudo xolasi narxi aka? Narxi 5800. 5800. Kelishadigan joyi bor. Variant marter bormi? Yo'q, variant. Marter yo'q, variant bor. Variant bor ekan, kelishadigan joyi bor ekan. Marter yo'q ekan. Aka nomerni ayting. 91lik 366 07 57 raqamlariga kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz 2011-yil murojaat qila olasizlar, chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Sotildimi aka, sotildimi? Qanchaga? 2.5 ming. Yili 95. 95-yil 06 mashinamiz 2.5 mingga sotilibdi. 92. Hurmatli obunachilar, 06 Jiguli mashinamizdan so'raganlar uchun 1983-yil mashinamiz 30-40 a? 40% ga yaqin kraska bo'lgan joyi bor ekan. Udar kaltak bormi yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Balon detallar o'ziniki. Balonlarimiz holati o'rtadan yaxshiroq ekan. To'rttalisi ham akalar ancha xizmat qiladi. Motorda holat qanaqa aka? Motorlar zo'r. Zo'r. Yo'q, 03 motor. Yo'q emas ekan, antifrizi bor ekan akalar. Yo'q, mana shundan o'tdi. Yo'q, yo'q. Bo'ldi, xo'p. Gazlar o'rnagan ekan. Xo'p, bir kasi ham 03. Zadniy mos karobka qanaqa aka? Ovozi yo'q. Xo'p, 40% ga yaqin kraska bo'lgan joyi bor ekan. Salonlarimiz, Lada rullar, sidinalar akalar, oyog'i tagi poliklari bor ekan.
işe. Salonun arka kısmı. Pioneer kolonka. Patalon kısmı. O bo'ladi. Hop, video registratori bor ekan. Ishladimi? Video registrator ishladi. 80 tali temir gaz bo'lon. Taglari mana ko'rinishi. Benzin bak bor ekan. Baklari bor, benzinga yuradi. Gaz benzin yuradi. Ha, tayyor. Pult bor. Pulti bor. Pulti bor. Nimasi bor? Center zamod. Center zamod pultlar bor ekan. Mallalar ko'rsatib qo'yman, qo'lroq qildi. Uzuniki buferlari ham zo'r. 83 yil aka, 83-yil 06 mashinamiz akalar. Detallari ham uzuniki. Detallar uzuniki deyaptilar, gaz benzin yurar ekan, muammo yo'q. 03 motor. Dokumenti zo'rmi aka? Qancha endi? 3200 dollar. 3200. Variant barter? Naqdgami? Aytinglar nomeri. 91 lik 366 27 72 raqamlarga kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz murojaat qila olasizlar, kelishtirib berishadi. Hop, 06 Jiguli mashinamiz navbatdagisi 1988-yilda ishlab chiqilgan ekan, tomdan pastga kraska qilingan ekan. Udar kalta bormi yo'qmi? Yo'q, udar kalta yo'q, mashinaning turishi, ko'rinishi chiroyli ekan, akalar chiroyli qilib qaralgan ekan. Xo'p, balonlarimiz holati yaxshi ekan akalar, diskimiz o'rtaroq holatda ekan. Ko'p yurmagan ekan balon. Yonadigan bakov oynalar. 11 mi? 11 usulinli motor ekan akalar, birkasi buni. Xo'p, gazlari bor ekan. Benzin gaz. Benzin gazga yuradi. Antifriz. Antifriz. Qani antifrizingiz? Oq ranglimi? Oq rangli antifrizmi? Yo'q. Ha. Nimasi chi qani? Zadniy mos korobka qanaqa? Yangi. Yangi? Ovoz yo'qmi? Yo'q, yo'q. Hop, bunaqa eshik ochilganda o'rnatgan nimalar ham o'rnatishibdi. Hop, oynalarimiz knopkaga chiqib tushar ekan. Rul Malibu'mi bu? Malibu'ni birinchi pozitsiya Malibu'mi? Birinchi pozitsiya Malibu rul. Sidinalar qizitadigan mi sidini? Yo'q, qoyil. Pechkasi ham ishlayaptimi? Xo'p, oyog'i tagida poliklari bor ekan akalar. Torpedasi, tabloyimiz. Orqa o'nalar tonirovka qilingan. Salonning orqa qismi. Katalog chiroyli holatda ekan. Temir gaz. Video registrator ishlaydimi? Ishlaydi. 80 tali temir gaz balon shunga bo'lgan ekan. Bagajlarimiz ham benzin bak bor ekan. Mashinamiz chiroyli ekan. Yo'llari. Yili necha edi esimdan chiqib qoldi. 88-yil akalar, mashinamiz chiroyli holatda, gaz benzinlari muammosiz ekan, xudo xolasa. 11 usulinli motor. Qancha endi narxi buni? 3.5 ming kam bor. 3.5 ming kelishadigan joyi bor. Variant barter bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdgami? Yaxshi. Ayting nomeri. 94 lik. 507. 0053 raqamlarga kimga mashinamiz ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar, chiroyli qilib. Kim? Mirzoxit. Mirzoxit ukamizga telefon qila olasizlar, chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Yo'ra motorda mana Jiguli mashinamiz bor ekan manida. Toshkent nomerda bir Yo'ra motor Jiguli mashinamiz. Aka, 06 mi 03 mi? 06 mi? 03 nech bo'lsa? Bir Yo'ra motor ekan-da akalar. Bir Yo'ra ekan. Pat duydu kanı. 5.5 mi narsa? Yılı neçti? 83.06. Kraske kança? 10 ne kraske? 83.06. Yoramadın. Devam ediyor.
Aka, bir minut sizni. Ma'lumotlar qanaqa endi buni? Yilini boshidan, yili 83. Xo'p, motor nimalari da rasxod yo'qmi? Priora motor. Zadnimos korobka yaxshi. Kraska polni bo'lgan. Malibu sedini. Malibu sedini aka, ko'rdingmi? Ha. Esigal Ultra Acetirol. Acetirol. Orqasini nima bilan ochamiz? Pult bilanmi? Bitta ko'rsataylik. Ko'taraman, bosamanmi? Hop. Ye gaz yo'q mu? Gaz yo'q, benzinda ekan. Kenvet 3 litr ham bor ekan mashinada aka. Pioneer kolonkalari bilan. Qancha endi narxi? 5.5 ming. Kelishadigan joyi bor-a? Bor. Variant parter bormi? Bor. Bor, unga ham telefon qilish orada. Ayting nomeri. 99. 99lik. 520. 0208. Raqamlarga Jigulini Priora motorligidan so'raganlar uchun akalar, kimga ma'qul bo'lsa, mashinamiz sakadiskalar o'rnatilgan ekan balonga, o'rta holatda, shiroki balonlar. Telefon qila olasizlar. Chiroyli qilib kelishtirib beradilar. Hurmatli obunachilar, 011 Jiguli mashinasini arzon variantidan so'ralgan uchun yillanibdi aytib o'ring yana. 84 yilda ishlab chiqilgan mashinamiz akalar, boricha sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Balonlarimiz xizmat qilgan, o'rta holatdan yaxshiroq ekan. Diskimiz o'rta holatda. Xo'p, motori yangi qilishibdi akalar. Apkatgandan endi chiqdi deyaptilar. Xo'p, kapotda ichlari bor, gazlari bor ekan. Necha 01 motormi shunda aka? 01 motor. 01 motor. 11 mi 01 mi? 11 motor. Salonlar. Salonlar. Bo'liklar bor ekan oyoq tagida, tonirovka bor oyoq oynamizda. Xullas arzon deyaptilar. Hozir sizlarga narxini so'rab bilib beramiz. Kolonka magnetofon yo'q ekan, lekin bo'liklar bor oyoq tagida. Hop, orqadan ko'rinishi. 65 tali temir gaz balon bor ekan, yangi tex pasport. GPS bor deyaptilar. Hop, taglari. Benzin bak yo'q ekan. Hop, xullas do'stlar, 84 yil mashinamiz. 11 motor, 011 motor ekan. Yonda ko'rinishi mashinamizni. Kimga ma'qul bo'lsa, narxini so'raymiz, nomer qoldiramiz, murojaat qila olasizlar. IT nomeri 99lik 396 7880. Qancha dedingiz narxini? 20 million so'ralyapti ekan, kelishadigan joyi bor ekan. Variant barter bormi yo'qmi? Kelisha olasizlar. Xo'p, murojaat qila olasizlar, uni ham iloji bor ekan, telefon qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi 07 Jiguli mashinamiz 1989 yilda ishlab chiqilgan ekan. Qancha kraskasi endi taxminan? Kraskasi taxminan 50-60% bor. 50-60% mi? Yarmidan ko'proq, ha? Shunda. Ko'proq. Xo'p, 102 mi endi? 102, ha. Udar bo'lgan ekanmi, yo'qmi? Udar. Choklari hammas joyida. Choklari joyida, udari yo'q, 102 bo'lgan deyshyapti. Xo'p, manilari ham anaqa bitno kraskalar bo'lgan ekan. Xo'p, balonlarimiz holati yaxshi ekan. Shiroki 15 balonlar. Chiroyli sakadiskalar. Hoppa, 03 motor rasxod yo'q ekan. 5 tali korobka. 5 gazlar o'rnagan ekan. Bu choklari. Mana o'z chiqib ketdi, ashuni nima qilib yorasiz? Appa. Hop, yaxshi. Korobka zadnimizda ovoz yo'qmi? Jim. Salonimiz.
Aha, 9 düğümlü Tesla monitor. Sidinalarımız akıla görünüşe oyağı takı poliklar bor ekan. Monitorlar. Ne marginal deysiz? Kenwood kolonkalar original. Kenwood kolonka bor. Orqona tonirovka qilingan ekan. Patalo qismi yaxshi holatda ekan akalar. Oyog'i tagi poliklari bor. Zafar kim u? O'zim. O'zingizmi Instagramda? Ha, o'zim. Nima bu? Qanaqa haligi? Uslitrlari. Uslitrlari. Nima nomi? Nimaga bu uzun? Ja uzunku, ha? Xo'p, 80 talimi? 80 tali. 80 tali skoch gaz balonimiz bor ekan. Benzin bak yo'q ekan-a o'shni? GPS bormi buni? Bor. Bor. 2007. Nechida 89mida? 89-yil akalar, 07 Jiguli mashinamiz. 50-60% ga yaqin kraska bo'lgan joyi bor ekan. Texnik tarafdan rasxod yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Xudo xolasa hamma yo'q. Dokumenti ham joyida. Dokumenti ham o'zimiz nomimizda. Qancha endi narxi? 3000 deyapsiz. 3000? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Balonlarning holati yaxshi ekan akalar, sakka diskalar bilan ko'p yurmagan ekan. Ayting nomeri. 93-lik. 673 81 81. Variant barter bormi yo'qmi? Yo'q, barteri yo'q. Variant ham yo'q. Jichepchi yetmay qolsa beraveramiz. Xo'p, bo'ladi. Jichepchi yetmay qolgan ozgina joyi bo'lsa, kelishadigan joyi bor ekan. Murojaat qila olasizlar, kimga mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa. Aytdingan. Bu teshkovozlar navbatdagi mashinamiz 1986-yilda ishlab chiqilgan ekan. Honda pastda kraska bo'lgan ekan. Kraska bo'lgan joylari bor ekan. Chiroyli qilib o'zingizlar tekshirib olasizlar. Maloshni 06 eshqvozlari. Xo'p, balonlarimiz. Balonlarimizni to'rttalasi ham holati yaxshi ekan, diskemiz o'rtaroq holatda. Agar shayda bo'lsa, motorda rasxod yo'qmi-ku? Yo'q, yo'q. 06 motor. Yangi motor. Yangi motor, antifriz bor ekan, ha? Antifriz, pechkalar ishlar. Pechkalar ishlar ekan, gazlab undagan 11 ekan birkasi. Xo'p, rasxod yo'qmi motorda? Yo'q, yo'q. Dadnimos korobka nima deydi? Zo'r. Zo'rmi? Hop, tomdan pastda kraska bo'lgan joylari bor ekan. Hop, salonimiz Lada rullar, Lada polik sidinalarimiz, magnetofonimiz bor ekan. Orqonida tonirovkasi bor. Pioner kolonka bor ekan. Patalov ko'rinishi. Orqadan ko'rinishi mashinamizni, yondan ko'rinishi. 80 ta? Ha, 80. 80 ta temir gaz balon. Taglari akalar. Benzin bak bor. Benzinga ham yuryaptimi shunda? Yo, bilmadingizmi? Sozlatish kerak. Xo'p. Benzinni nimasini sozlatish kerak ekan. Pultga ishlaydi mashinamiz, pultlari bor ekan. Pioner kolonkalar bor. Qancha endi buning narxi? 3000 olsin, o'sib beradi. 3000 kelishadigan joyi bor. Variant barter bormi yo'qmi? Yo'q. Naqdmi? Ayting nomeri? 90. 554 7505 raqamlarga kimga ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar. 07 so'raganlar uchun hurmatli obunachilar, 2008-yil mashinamiz. Mashinada taxminan 20% kraska bo'lgan joyi bor ekan, chiroyli qilib tekshirib olasizlar. Hop, balonlarimiz holati yaxshi ekan akalar, archa balonlar. Diskimiz ham holati yaxshi ekan. Udar kalta bormi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Yo'qmi? Detallari bor ekan. Detal o'ziniki bu yo'qmi? Hop, 213mi motor? Yo'q. Nimada bo'ladi o'zi? Usulinni yurishlar. Usulinni. Mana anu fantastik kinodagi nimalardan. Bu filtr boshqachasi ekanmi? Taglardan bo'ladimi, belkalar apondi. Ana Zelezniy chelovekdagi nima texnika nimasiga o'xshaydi? Qo'la qisadigan bo'ladi-ku. Gazlari bor ekan, benzinga ham yura olar ekan, antifrizlari bor. Nimasi ko'rsating dedingizmi? Qaysi ovolimni ham? Usulinni qilib qo'ygan, o'sha ovolda. Shu boshqacha. Urilganda kuch kelmaydi-da, uchar. Kelmaydi.
yetib olingandi. Yetib olsangiz, mashinangizga juda kuchga yubormas ekan. Salonning ichlari. Hop, sidinamiz holatlarga. Magnitofonlarimiz Pioneer. Orqona tonirovkasi bor ekan akalar. Keyin o'tkalonka. Slyutr ham bor aka. Patolog qismi. Orqadan ko'rinish mashinamizda 80 litrli temir gaz balon. Zapaska balonimiz o'rta holatda akalar. Taglari shunga bo'lgan ekan mashinamiz. Benzin bak bor. Aka nima deyapti bu mashinamiz? Narxi. Narxlar 4.5 ming kelishadigan joy bor. 2008 da yili. Ha, 2008 yili. Variant parter bormi? Faqat naqdga. Ayting telefon. 91 lik. 266. 27 72. Murojaat qila olasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz chiroyli qilib kelishtirib berishadi. Biladigan tayyor. Tayyor-a, biz rasvo. Hop, telefon qila olasizlar. Hurmatli aka-ukalar, 07 Jiguli mashinamiz navbatdagisi 1991-yilda ishlab chiqilgan ekan. Polni kraska, kraskasi. Polni kraska qilingan ekan. Udar kaltay bormi yo'qmi aka? Udar kaltay yo'q, tekshirib ola olasizlar. Balonlarimiz to'ttalasi ham tak holati oldi yaxshiroq ekan, orqamiz o'rta holatda ekan. Hop, 03 motor, motorda rasxod yo'qmi aka? Yo'q. Zadniy mos korobka qanaqa? Jima, gazlar o'rnagan ekan. Hop, zadniy mos korobkada ovoz yo'q. Salonlarimiz. Poliglar bor, sidinalar chiroyli. Orqona tonirovka qilingan. Opa, salonning orqa qismi. Dokumenti ham yaxshi aka. Dokumentlar joyida. Joydam. Yaxshi. Hop, 80 ta? 80 ta li temir gaz balon. Hop, taglari shunga qilingan ekan akalar. Benzin bak bor. Benzinga ham yuradimi? Yuribdimi hozir? Yuryapti. Hop, benzinga ham yurar ekan. 2.5 dedingizmi narxini? 2.5 ming. 2.5 ming kelishadigan joyi bor. Variant parter? Variant yo'q. Parter yo'q. Qancha baho bo'ldi dedingiz? 20 million. 20 million qilishibdi, bermadilar akamiz. 2.5 ming dollar so'rayaptilar, kelishadigan joyi bor. Mashinamiz ma'qul kelganmisa 91-yil polni kraska bo'lgan. Telefon nomerlarini qoldiramiz, murojaat qila olasizlar. Ayting nomeri? 99-lik. 495. 7200 raqamlarga kimga mashinamiz ma'qul bo'lsa murojaat qila olasizlar. Hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, syomkamizni Namangan shahri mashina bozoridan olib bordik. Bugungi sanamiz 24-dekabr, hafta kuniga yakshanba. Sizlarga qo'ldan kelgancha mashinalar obzorini qilib berdik. Videoyimiz yoqsa mehnatimizni qadrlab like bosib qo'yasizlar, kommentariy ostida o'zingizlarni ijobiy fikrlar qoldirib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lamiz. Kanalimiz mehmonlari o'ng tarafda podpisatsiya obuna bo'lish tugmachalari bor. Shuni bosib qo'ysanglar, biz qo'yayotgan yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Xo'p, hurmatli do'stlar, shuning bilan obzorimizga yakun yasaymiz. Keyingi video obzorlarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.